Salom do'stlar, men sizlar bilan Karimjon, yangi kanalimda uchrashganimdan xursandman. Men hozir Bedwarsga kirdim. Bedwars o'ynayman. Oson qo'lin hamma joydan beryapti. Bedwars qanchadan beri kirmagandim. Uy, yaxshi. Hoppa. Xo'p, mana bu yerda narsalarni ochib tashlaymiz. Odam yaxshi. Hoppa. Hoppa. Hop, do'stlar, deyarli hamma narsa tayyor. Стена ni hozirchalik mana damlaman. Ah, mayli. Hop. Damlamani uni olamiz. Narvonniki mana olamiz. Hech narsani. Hop, ne kommuna o'sha chiqibdi. Kommuna olamiz. Qani mana element. Hop, biz ko'proq olamiz yotoqxonaga chiqamiz. Hop, tushunib turganingizdek, bu Bed Wars, ya'ni yotoq jangi. Men o'z Endstone bilan o'ynamoqchiman. Yetti Endstone, to'rtta qizga kelyapti. Hop, bazaga hujum qilishlardan oldin yotoqqa o'rab tashlash kerak. Hoppa. Aytgandim hujum qilishlardan oldin deb. Boshlashdi hujumni, короче. Yaxshi, mendan kuchliman deb o'ylaysanmi o'zingni? Hoppa, hop, ya. O'ldi. Doimgidek. Ye, orqasidan kelibdi-ku. Deydi unga bola bormi yor? Nima bor unga yor? Ey yor yor. Hop, mayli. Unga qo'yib berdim desa ham bo'ladi. 5-6 yil oldingi narsani eslasak ham g'alati bo'libdi. Hop. Hop. Do'stlar, man kim bilmayotgan bo'lsa, haligida ham aytib o'tdim. Bedwars o'ynayapman, o'zingni ko'rib turgan bo'lsam. Hop, ozgina to'xtab qoldim do'stlar. Hop. Hoppa. Hop. Hop, hop, hop. Hop. Ye. Bo'ldi. Hop. Mana bu yerda nimadir berar ekan. Tekin case. Hop. Ishlatamiz. Ozgina qochishlar bilan mayli. Hoppa. Yaxshi bo'ladi. O'yin bo'ladi. Yaqin insonlar. Hop. Ya, xullas Venera bilan. Ya, Venera. Hop. Hoppa. Mayli. Hop. Hoppa. Ba'zan urab tashlab beramiz, chunki baribir hammasi xavfli. O'yin xavfli. Hop, mayli. Jangga chiqish. Spate bumbile zombi chiqadi. Давай, элитра. Bitta oltin olsam ham yaxshi bo'lardi, chunki jonga yomon kerak. Oltin bormi? Yo'q, elementarni mayli. Ketdik. Yurib qo'yadi. Kerak emas. Papa. Hop. Hop. Hoppa. Uzunroq, lekin kerakli narsa qancha vaqt bo'ladi? Alo. Hop. Abi. Yo'q, ko'rinmas ekan. Nima O'zi boraman, bir soat turasiz. Beradi o'g'lim. Hop, ba'zi bazalarga hujumlar bo'lamiz biz. Do'ngi bo'lganmiz. Yo. Ye. Ye. I. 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 Yaxshigina kuchli. Mahalleler ya. Kim aldı o maaşı aldı? Mart boyu. Hoppa. Hoppa. Do'stlar, bizning yotoq qanday qilib sinishi mumkin edi? Tushunmadim. Bizning yotoq qanday sinishi mumkin edi? Ye. Ko'klarni ko'rgandan so'ng, mayli. Yutqazib qo'ygan ekanman, kuchlilarimizga ishongan holda men bu yerda ularni ko'rib o'tiraman. Hop, mana bu yerga kirib ko'raylik, sovg'a beraman deyapti. Hop. Men kanalni yangi ochdim. Iltimos, kanalga obuna bo'ling va obuna bo'ling, iltimos bolalar. Sizlar obuna bo'ling. Axir men shuncha harakat qilyapman video olishga 2 soatdan ko'p vaqtim ketyapti. Ozgina video bo'lsin ham bolalar. Qanchalik qiyin bo'lganini ko'rasizlar o'zinglar. Вообще, да, mana biznikilar mana shularda endi bir kishi qolgan. O'ldirishibdi. Ko'klar kuchlilar qani. Mayli. Xuddi shekilli. Ha, ko'ribdi. Olmos sohada qotillar. Yoy. Yoy. Yoy, yoy, yoy. Mana shuncha narsa so'ragan. Yoyilib ketdi просто. Hop, oltin oldi. Yeyilishi ham kerak edi. Hop. Qulday Venerami? Venera ekan. Yutishiga ishonaman, lekin bu hop, yutadi degan umiddaman. Birinchi o'yinda Hop, bolalar, yanimda bolalar bor. Gaplashib narsa qilibman. Bolalar, mayli. Bu şeyle bola verse, bu top tutsa çıkamazsın. O'zimiz o'ynab turamiz. Kelib turib, bu top tutsa. O'zi nachar zolimlik ketishi mumkin. Hatto ular yaxshi. Bo'ldi sizlarga man hop Bedwars'da o'ynaman, ko'rasiz qanday o'ynashimni. Yo'q. Xo'p. Aziz bolalar. Bedwarsdan yaxshigina o'ynarman. Anchadan beri o'ynarman. Wi-Fi ulanma nasib bo'lishini ozgina. Ban berishga ozgina qilib, ana sizni bosdim. Hozir nasibimiz bo'ldi Wi-Fi. Xotimasi bo'ldi. O'yinayotgan paytimda ayniqsa shu yoqmaydi. Ba'zida o'yinayotgan paytim qaytib qoladi. Yomon yoqmaydi. O'yinayotgan paytim qaytib qolishi. Menga nimadir mana. Man ko'k ekanman. Общий брат. Hop, bolalar birinchi o'rinda narsa qilib, keyin komandani blok oldimiz bu tarafda, chunki blok ko'p kerak bo'ladigan narsa. Bu yerda blok ag'dam bunaqa qurib yuriladi, o'shaning uchun ko'p kerak blok. Unaqa gubkalar kerak emas bo'ladi o'yinda. Umuman kerak emas. Umuman. Ana bu qizilni ko'rgandan so'ng hujumga o'tishga qaror qildim. Lekin u qochayotgan edi. Ye, oltinlar meniki. Bitta qaychi olamiz. Bitta qirqa. Hop, sarig'i kelganini ko'rdimda hujum qilishga qaror qildim. U biz bazaga hujum qilyapti, chunki uni o'ldirish kerak va yutdik. Ya'ni o'ldirdik. Yutdik emas, o'ldirdik. Yaxshi. Nima o'ldim? Hop, va hop. Endi hujumga bossa bo'ladi, ketdi. Yotoqlarni sindirib, yoyib kelgani men doim tayyor bo'lganman. Hatto bu ahmoqlar meni yonimga kelaman deydi, lekin kelolmaydi. Assalomu alaykum, birodar, qandaysiz? Yonimga kelolmaysan, yoyaman. Hoppa, hoppa. Yotoq singan ekan-ku. Hop. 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 Birinchi o'yinni kim o'ynadi? Birinchi boshlang'ichdan Yaxshigina kuchayib olish kerak, chunki oz qoldi. Bizni yotoq sinmagani, lekin mana ikkita kuchli bo'lishi mumkin. Shuning uchun doim hamma narsaga tayyor turinglar. Bolalar Bedwarsda ayniqsa. Bedwarsda onlayn вообще ko'p bo'ladi. Bedwars 40 dan ko'p odam o'ynaydi bolalar. Ehtiyot bo'laveraverasizlar. Bo'laveraverasizlar. Hop, himoyani kuchaytirib ketilaveradi bolalar. Nima muammo deyilsa, hech narsa deyiladi. Hop, mana yerdan hamma yoqdan ash qizillarni topsak bo'ldi, o'yin yutamiz. Ash qizillarni yoysam, Firework'dan olamiz. Kamonni oltinga tashlab. Bitta qolgani kuchliroq, yo'q, biznikilarni yoydi bittasini. Yutdi. Do'stlar, mana bosaman, nimaga desani, chunki hozirgina biz g'alaba qozonib, men 10-level bo'ldim. Ha, do'stlar, anchadan beri men o'ynamayotganman. 10-level bo'ldim. Xo'p. Bedwarsda o'ynash mazza, hamma uchun albatta mazza. Bedwars mazza, bolalar. Bedwars o'ynaganda mazza qilish. Sizlar qanchalik mazza qilishini bilasizlar, emasmi? Vaqt ishadinglar. Bedwarsda o'ynani bu mazza qilaverasizlar. Xo'p. Bedwarsda kiringlar, o'ynani, mana qilinglar, levelini oshganda mana nima deydilar, бесплатно, бесплатно. Mana. Mana. Yedim bo'ldi. Tur. Получи. Ye, bitta bizga, bolalar, buni nimaligini sizlar bilmanglar. Bilaylik. Ana beshinchi kun, endi 5 kunga ana shu bloklarni bitta mana bu yoqdan to'rtta rona boraman. Xo'p. Bedwarsda boshlangan runalar. Masalan. Xo'p. Ult juda yaxshi. Hoppa, bo'ldi. Bitta. Hop, mana bu yerda. Qanaqa soat Ha? Hop, mana bu yerga kiramiz. Nechta bo'lgan ko'ramiz. Beshta. Qilyapmiz. Wi-Fi ishlaydi. Hop, endi mana bu yerdan ikkita бесплатно olib boramiz. Ye, bilmasdim. Mayli, ruminidan qo'yish kerak. Hop, endi mana buni kuchaytirsak, kuchaymaydi. Bundoq qo'yamizda kuchayishini umid qilaman. Ana endi bo'ladi. Emas, 94. Bolalar, sizlar meni skimga bitta qarang. Men zo'rman, men Bedwarsda shuncha paytdan beri o'ynayman, yo ye. Hoppa, mana bu kim bo'lsa qizlar kuchsiz. Menchi. 3, 6, 15. Hop. Mana shu yerga oldidan narsa qilib turamiz. Hop, bolalar, yana knopka. Qani to'rga to'rt o'ynab ko'ramiz. Tik. Hop. To'rga to'rt levelga kirsa nima? Bu o'ynagandan ko'ra bo'ladi. Hop. Maza qilib, ko'p kishini o'ynab yurasiz. Hop. Ozgina maza qilib o'ynaymiz. Hop, o'yin boshlanib ketmay tushsa bo'ldi. Men qo'rqaman. Hop. Bolalar, xatoli o'z o'yindan chiqib ketamiz. Nimaga desam, bitta narsa ishlamay qoldi. Ay, kiramiz qayta. Bolalar. Iya, mana Bedwarsdan chiqdik bo'ldi-ku. Hop. Mayli, bo'lsa bo'pti. Obunachilar uchun bo'pti. Ozgina, ko'pginagina video bo'lsa bo'pti, obuna uchun, sizlar uchun bo'pti. Hop, bolalar, sizlarga mana shu Minecraft Prolar kanalini tavsiya qilaman. U o'zlari yosh bo'lishiga qaramay, shuncha videolarni qo'yib, obunachilarni ko'paytirishga juda juda harakat qilishyapti. Iltimos, kanallarga obuna bo'lib, like bosib qo'ying. Albatta, pul olganman men. Hop, endi Bedwarsga. Vallahi, endi Bedwarsga kiramiz. Hop, yana bitta o'yin o'ynaymiz. Unda video cho'zilib ketar ekan, bolalar. Hop. O'zimga e'tibor bermaysizlar, ozgina shamollab qolganman. Hop, Bedwarsga qiziqqanlar telefondan Play Marketga kirib, Bedwars deb yozsin va yotoq rasmini chiqqanini topsin. Albatta, bu mazza bo'ladi. Hop, siz hatto 16 megabayt xotirali, 16 gigabayt xotirali telefoningizga ham Bedwarsni yuklab olsangiz bo'ladi. Meniki 64 gigabayt xotirali.